ya? Kayırdan suçu yaptı. Tom'dan çakkotu yaptı mı? Vay vay. Ey ukem, 5 yıldan beri Tom'dan su otadı. 5 yıldan beri tokara koyuşumla günüm otadı beni. Nima qilishim kerak? Kimga murojaat qilishim kerak? Ayting. Ohangaron tumani Nurobod shaharchasida yashovchi fuqarolar tomdan chakka o'tishidan bezor bo'lib millar dasturiga murojaat qilishdi. Bugun biz aynan mana shu muammoni o'rganamiz. Mana hamma joyimdan tepalardan suv oqib yotibdi. Kimga murojaat qilishim kerak? Qachongacha yuraman mana shu ahvolda? To'klarimni oldidan oqib yotibdi mana to'klarimni oldidan. Mamitga mana abagrivatsiya tiqib o'tiribman. Ertaga mana yosh bolalarim teksa nima holatda bo'ladi? Mana suv oqib o'tib yotibdi. Televizorlarim ustidan oqib keladi mana. Hattoki mana balkonlarim ahvolini qarang, qachongacha mana shu ahvolda yashayman men? Ayting, kim yordam beradi bizga? Shu paytgacha mana shu ahvolda yashab kelyapman. 3 yil, 4 yil bo'ldi ahvolimiz mana shu holatda yashashimiz. Mana qilgan remontlarim nima bo'ldi bu ahvolda? Mana qarang, yashayotgan joyimiz mana shu holatda yashayapman yosh bolalarim bilan. Mana to'klarimni oldini qarang, nima ahvol bu? Qachongacha mana shu holatda yashaymiz? Mana remont qilib pul topamiz, mana qayta-qayta remont qilamiz, eshigimizni almashtirdik, yana qaytadan remont qil, mana molxonadan battar. Dabdala bo'lib yotibdi. Qachongacha remont qilaman? Qachongacha pul sarflayman? Bu holatda qachongacha yashayman men? Xo'p, topgan pulim hammasini mana shu devorga chaplayapman. Bolalarimga ishlataymi, bog'chasiga to'laymi yo qayta-qayta remont qilaymi? Polnist hokim o'rinbosarigacha bordik, qurilish bo'limiga chiqdik, ularga uchrashtirdik. Lekin tashab berdik hamma narsani, dokumentini ham qilib berdik. Lekin natija yo'q. O'tgan yili tashab berganmiz o'sha narsani. Haligacha natija yo'q. Kenjikka murojaat qildik, hokimiyatga murojaat qildik, hech katta natija bo'lgani yo'q. Keyin qanaqadir firma keldi, uni jek balansiga o'tdinglar dedi. Unga pul to'laylar dedi. Mana shu vaqtgacha pul to'lab kelamiz, natija yo'q. Mana mana shu ahvol. Ko'p qavatli xonadonlarning balkon qismiga tomdan ko'p miqdorda suv o'tishi oqibatida ko'rib turganingizdek, devorlar mana bunday mog'orlab, nurash arafasiga kelib qolgan. Ko'karib yotibdi devorlar. Bu devorlar nurab tushishi oqibatiga ham kelyapti. Mana ko'rib turibsiz, hattoki qo'shnimnikiga ham tushmaslik uchun mana bu sanafarlarni qo'yib qo'yaman. Gohida qo'shnim keladi menga shikoyat qilib, nima qilyapsiz, qayerdan suv o'tkazyapsiz deb. Majbur bo'ldim mana shu sanafarlarni qo'yib qo'yish. Mana gohida mana bu idishlarni qo'yaman suv bilan, gohida mana bu tovarlarni qo'yishga majbur bo'laman qo'shnimkiga suv ichmaslik uchun. Buning oqibati nimalarga olib kelishini bilasiz, ko'rib turibsiz. Ko'kajon, qanday qilib yashash mumkin mana shunday joyda? Ha, mana buni qarang, ahvolni mana ko'ryapsizmi? Ertaga mana shular qulab tushib, nurab ketsa men qayerga boraman? Qayerda yashayman men ikki voyaga yetmagan farzandim bilan? Buni iloji bormi? Buni biron bir chorasini ko'radigan tashkilot bormi? Chorasini topib bering endi uka. Haqiqatdan ham ahvol juda ham achinarli. Devorlar qo'lingiz tegishi bilan mana tushib ketyapti. Mana. 2 yildan buyon mana shu chakka o'tib ketadi-da, yomg'ir yoqqanda, boshqa yoqqanda, qor erigganda suv o'tib ketadi pastga qarab. Ular remont qilaman. Remont qilsak undan battar bo'lib ketadi-da baribir. Remont qilganimiz 1 tiyin bo'lib qoladi-ku. Men o'zim 3-chi etajda turaman. Men 3-chi etajda ham men mana shu suv o'tgandan oboylar ko'chib ketganda. Endi uni hozir olib turib boshqa yopishtiradigan bo'lsak, yana shu ahvol bo'ladi. Nima bo'ladi? 1 yilda 10 marta, 20 martalab remont qilmayman-ku. Qayerdan topaman qayta-qayta pulni? Maktabda o'qituvchi bo'lsam yerdan supurib olmayman-ku hamma pulni. Hozir muzlama bo'lganicha oqib tushmayapti bu. Ertaga muzlama erib, havo isiganda katta-katta tog'ora qo'ysam ham pastga qarab qo'shnimga qarab suv tushib ketadi. Qachongacha qayta-qayta remont qilaman, bilmayman. Hattoki ko'rib turibsizki, mana tomdan ham suv o'tib, shitga ham keladi. Xalqni ko'rib turib qanchalik azob uqubat chekayotganligini biz yana kimga murojaat qilay? Yuqori tashkilotlarga necha marotaba murojaat qildik. Hattoki oldindan ham shirkatlarga pulini to'lab qo'ydik. Lekin bular hech qanday bizga sharoitni yaratib bera olmadi. Biz qayerga boraylik? Kimga boraylik? Yomg'ir paytida oqib tushgan paytda olganman, menga zaril keldim shuncha paytga, shuncha joyga yolg'ondan suv sepmasam kerak. Mana ahvolini qarang, qanday holatda yashayapman men? Qachongacha mana shu holatda yashayman? Mana shu tasvirlarni biror bir mutasaddiga ko'rsatdingizmi? Tashaganman.
Mana Mahmud aka zam hokim deb bizga, mana Mahmud aka zam hokim deb sahrayind qilib Telegramdan hamma rasmlarim tashadi. Hattoki ikkita pitichka bo'lgani yo'q, ochib qaragani yo'q. 11-mart sanasida videolar hamda uyga suv o'tayotgan tasdiqlovchi fotosuratlar yuborilgan, lekin haligacha ushbu mutasaddi yuborilgan xabarlarni ochgani ham yo'q ekanlar mana. Ayni paytda biz ko'p qavatli binoning yerto'la qismiga fuqarolar bilan birgalikda tushib ketyapmiz. Fuqarolarning aytishiga qaraganda bu yerda kanalizatsiya quvurlari va issiqlik quvurlarining yorilishi natijasida yerto'la suv bilan to'lgan. To'g'rimi? Albatta, xuddi shunday. Yerto'la suv bilan to'lib yotdi. Mana o'zingiz ko'ring, kelingda mana. Mana suv kechagi sovuq kunlarda qotib qolgan turbalar. Sovuqda atapleni ishlamagan sabab, issiq suvning energiyasi bo'lmagan sabab mana qotib qolgan muzlab. Hozir mana issiq suv kelgan sababli mana yozda turbalar yorilib ketyapti. Suv chiqib yotdi, bosib yotib ko'rasiz. Siz hech qanday bir muzlik davriga tushib qolganingiz yo'q. Aksincha biz 52-chi ko'p qavatli uyning yerto'la qismidamiz. Gap shundaki, bu yerdagi quvurlarni yorilishi natijasida ulardan oqayotgan suvlar mana bunday ko'rinishda muzlab qolgan. Juda ham sovuq. Men bu yerga bir amallab kirib oldim. Endi bu yerdan bir nima qilib chiqib ketish kerak. Hamma yoq muzlab yotibdi. Uning ustiga bu yoqdan suv oqyapti. Muzlab qolmasam bo'ldi. Voy. Voy. Yordam beringlar. Tezroq. Voy. Mana hozir televideniye keladiganiga 1.5 haftadan beri isimaga atapleniyalarimiz isib ketdi. Qo'l tekkizib bo'lmas darajada isidi hozir mana. Qissa bo'lar ekan shuni 1.5 hafta ichida. Fuqarolarni bir necha yillardan buyon qiynayotgan muammolari bo'yicha Ohangaron tuman hokimligining tegishli mutasaddilarini voqea joyiga chaqirtirdik. 55-chi donda muammosi shirkat bo'lgan. Hozirda boshqaruv servis kompaniyasiga o'tkazganmiz. Aholidan to'lovlari ham qiyinlashib ketgan. Keyin boshqaruv servis kompaniyamiz ham tomiga mablag' yetmayapti. Kunlar issiq bana qilganda bahorga xudo xolasa tomlar yopiladi. 23-chi dasturga kirilgan. Aytayotgan dasturingizni ma'lum bir sanasi bormi bajarilishini? Endi sanasini ayta olmaymiz. Mablag' ajratilgandagi siraz boshlandi. Bu yilgi 23-chi dasturga qo'yilgan, bartaraf etiladi, xudo xolasa. Millar ushbu muammoni ham o'z nazoratiga oladi va biz bu mavzuga yana qaytamiz.